Barchaga salom yigitlar. Sizlarga savolim shundan iboratki, siz urgan gollar ichida eng yoqimlisi qaysi va nega? Men bir narsani ko'p ta'kidlayman. Hayotimda eng muhim va yodda qolarli gol Manchesterga qarshi bosh bilan urgan golim. Chunki ushbu gol mening hayotimda alohida o'rin tutgan. Albatta, menda tanlash imkoniyati biroz osonroq, chunki men chap tarafimda turgan ikki yigitchalik ko'p gol urmaganman. Lekin javob berishim kerak. 2013-yilgi Chempionlar Ligasi finalidagi g'alaba gol men uchun eng yoqimli gol. Lekin men uchun eng muhim gol keyingi uriladigan golimdir.